Adliya vazirligidan navbatdagi tashabbus. Adliya vazirligi tomonidan hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi huquqiy aksiyasiga start berildi. Huquqiy aksiya doirasida quyidagi shaxslarga yordam beriladi. Tug'ilishi qayd etilmaganligi oqibatida shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarga ega bo'lmagan shaxslar, yaqin qarindoshining o'limi qayd etilmagan shaxslar, tug'ilganligi yoki yaqin qarindoshining o'limi haqidagi tibbiy ma'lumotnomaga ega bo'lmaganligi sababli yuridik faktni belgilash yuzasidan sudlarga murojaat qilishi lozim bo'lgan shaxslar, tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazishda yoki qayta ro'yxatdan o'tkazishda muammolarga duch kelayotgan shaxslar. Huquqiy aksiya doirasida qayd etilmagan tug'ilganlik va o'lim holatlari respublika miqyosida xatlovdan o'tkaziladi. Xatlov davomida tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan shaxslar ro'yxati shakllantirilishi bilan birgalikda qonuniy nikohdan o'tmasdan birga yashab kelayotgan shaxslar aniqlangan taqdirda huquqiy oqibatlarini tushuntirish orqali qonuniy nikohlarni qayd qilib berish choralari ko'riladi. ID kartasini yo'qotib qo'ygan shaxslarga vakolatli organlar bilan birgalikda yangi ID karta rasmiylashtirishga ko'maklashiladi. Elektron raqamli imzo kalitiga ega bo'lmagan shaxslarga kalit rasmiylashtirib berish choralari ko'riladi. Fuqarolarning ushbu turdagi murojaatlari joylardagi tuman, shahar adliya bo'limlarida tashkil etilgan maxsus shtablar yoki 1148 qisqa raqamli ishonch telefoni orqali tezkorlik bilan qabul qilinadi. Sayyor qabullar tashkil etiladi. Eslatib o'tamiz, huquqiy aksiya 2024 yil 20-yanvardan 20-martga qadar davom etadi.